charchab qolmang tog'a. Omad. Yuzingizdan baraka toping. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldilaringmi? Qoraqalpoq, Nukusdan keldim mana shekalarimiz. Charchab qolmadingizmi yo'llarda? Qalaysizlar? Sigirlar qalay, ma'qulmi? Hali ko'rmadinglar ham shekilli mencha aslidan. Biz videoni boshlab yubordik sizlardan oldin. Kirib bemalol ko'rib tanlab olasizlar akalar. Bizmaster obunachilardan. Men qayta o'raman. Sizlar ko'rib bemalol tekshirib olaveringlar. Sizlarga oq yo'l tilab qolamiz. Bizmaster obunachilardan kelamiz. Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Jizzax viloyati Arnasoy tumaniga keldik. Katta fermadamiz akalar. Semental sigir ishqbozlariga tavsiya qilib qolamiz. Sigirlarimiz sirob, xohlasa kelaverasizlar. Bugungi sanamiz 26-sentabr haftaning payshanba kuni. Xabarlaring bo'lsa akalar, bu fermada 70 millionlik buqalar chiqargandik. Buni ajinlar, sigirlar chiqardik. Kvartiramiz tugadi akalar. Xohlasa sizlarni ko'llaringga o'tiradigan, pullari yengil, optim, birinchi qo'l o'zlarining fermasidan o'rta kassiz, xohlasa sotuvga chiqarlar. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchab qolmadingizmi? Xo'sh, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Videolar yaxshimi? Charchab qolmadingizmi? Alhamdulillah. Assalomu alaykum, Uzmaster obunachilari, yaxshimisizlar? Aka, Uzmaster obunachilariga xudo xolasa chiroyli narxlarda. Xudo xolasa zo'r qilib beramiz. O'zimizning mol, birinchi qo'l mollari. Bo'ldi. Yoltiradigan mollarimiz. Ichkariga kirib, akalar ko'rsatib beramiz sigirlarni. Shoshilinglar. Bu bolalar pardas ondas qilinmagan akalar. Mana shu fermada qanday bo'lsa, shunday holda ko'rsatyapmiz. Yiltiraga uchmanglar. Xudo xolasa to'g'ri kelaveringlar. Pullarini o'ta yengil qilib beradi. Mana mollar akalar. Hozir ichkariga tushamiz. Donalabga olsangiz ham sotiladi. Optim bir joyda hammasiga pul sanab beramansiz, chiroyli narxlarda bo'laveradi. Ichkariga kiramizmi aka? Ha, kirdik. Bo'ldi. Qani mana shuni bitib o'tamiz. Mana chempionligini. Ay jonivorlar. Mana. Shu qovut ketamiz shekilli. Sekin haydab olsak ham bo'laveradi. Bo'linglar akalar. Cho' cho' cho'. Endi nima desak bo'lar ekan akalar. Misol birinchi qo'lda bormi? Chiroyli bo'lar narxlari. Kelib, pulingiz bilan, naq pulingiz bilan kelib, aka mana shu molingizni oxta necha pul qilib berasiz? Cho'ntagingizda pulingizga qarab mol chiqarib beraveradi akamiz. To'g'rimi aka? Shunday aka. Molni narxi hammasi bir xil emas. Kelishtirib qilib beramiz. O'ziga yarasha narx bilan bo'laveradi. Holatiga, sifatiga, kichikligiga qarab, bo'g'oziga ham qaraladi-da. Sigirimiz yaqinda tuqqan. Tug'di bu sigir? Ha. Nechta beryapti aka bu? Hozir 35 ta sut beryapti. 35 litr suti bor ekan aka. Hozir soatimiz necha bo'ldi? 11, yo'q, 11 demayman. 9 bo'ldimi? 9.5 bo'ldi. 9.5 bo'pti aka. Ertalab sog'ingani? Sog'ilgani. Yangi tuqqan sigir. 35 ta suti mana akalar. Mabodo endi bolasi kerak. Bolasi bormi yo'q? Bolasi bor, erkak. Bolasi buqacha? Buqacha. Danda Mehmet bor. Bor, Danda Mehmet. Ona bola qilib olamansangiz, mana bolasi bilan sotiladi mana sigirimiz. Haydab yuboring akasam. Cho. Cho. Erinmasdan uzmasdan obunachilar ko'rsatinglar. Nechinchi qorin tug'di aka bu? 3-chi qorin tug'di. 3-chi qoringa tug'ibdi. Bolasi buqacha ekan akalar. Sizga to'ydirib, bolasini katta qilsangiz, marra sizga. Nechta pul qilib beramiz aka? Chiqvoldi. Ona bolani 40 million qilib beraman deb mana aka. Aka, hozir rosa maqtadim lekin siz aka. Kelishtirib, kelishtirib beramiz bo'lsa aka. Haqiqiy olarmoni bo'lsa, jazmani bo'lsa qilib beramiz aka. Sal bo'ladigan qilib ayting aka. 38 bo'lsa berib yuboraman aka. Kami bor. Bo'lsa. Kami bor, jinday kami bor. Kami bor 38 million. Shunday. 35 ta suti bor-da sizda? 35 ta suti bor aka. 35 litr suti mana aka. Endi sutiga ham bog'liqda bu. Misol 25 talik sigirda ham 40 million deyish mumkin xohlagan odam, lekin buni suti 35 degan. Tekshirib olish imkoni bormi aka? Bor, bor, bemalol aka. O'zini holatida, ha? Olasin, ikki kun olasin, bir kun. Shunday, shunday. Tekshirib olish mumkin. Bo'ldi. 35 ta sutga 40 million yaxshi aytdi. Endi 38 million qilib berilar ekan akalar. Savdo qolasizlar. Xo'p, ikkinchi molimiz akalar. Bir boshdan ko'rsatib ketaveramiz. Bu bo'g'oz shekli. Ha, shunday. Urug' qo'yilgan. Urug' qo'yilgan, endi hozircha sal noma'lum. Endi tekshiriladi. Ha, shunday. Baqvat ekanda. Noma'lumroq ekanu, lekin urib qo'yilgan ekan. O'sha asalidan deydi oldi. Necha pul qilib beramiz ekan? Uni 35 million qilib beramiz. 35 million. Bitta nechta ona bola sigir bor ekan? Hozir ona bola o'sha boyagi bitta bor. Qolganiga urib qo'yilgan bolalari oldin sotilib ketilgan tuqqanlariniki. Nechta litr sut berib turgan sigirlaringiz bor ekan bitta?
Bitta qoldi o'sha 35 ta, eng pasti bir 15 litr sut beradi, o'rtacha bir 20 litr nari berib chiqayapti sog'im sigirlarda. Ha, quyuq suyuq ekan. Quyuq suyuqda. Yetti bo'g'oz sog'ilib sigirlar. Bo'g'ozmi? Aka, mana bu turgan polvoningiz. Ha, mana bu bo'g'oz polvoni. Yetilib qolibdi mana shu. Shunday. Yetti bo'g'ozlar necha puldan ofshi necha pulga chiqib beramiz aka sigirlarni? Ha, 28 milliondan 38 milliongacha bo'lgan oraliqda mollar. 28 dan 37 gacha bo'lsin. Mayli, 37 gacha ham deylik. 28 27 dan 37 gacha bo'lsin aka. Bo'ldi, bo'ldi. 27 milliondan 37 milliongacha bo'lar ekan aka narxi. Xohlasa kelib tekshirib olasizlar. Sigirlar soni ko'p. 30 ta 40 ta yaqin sigirimiz bor ekan. Xo'p, bu yerda mana bunaqa polvonlari ham bor. O'sha 37 millionga aytiladigan narx ichida mana qaranglar. Xohlasa sizlar savdo qolaverasizlar. Mana shu mollar necha oylik bo'ldi aka bo'g'oziga? 3 oylik bo'g'oz. 3 oylik bo'g'oz. Suti bormi yo'qmi? Suti bor, bor. Mana bunaqalar bor ekan. Ko'p sog'ma ekan. Bir tuqqan mana shu birinchi tug'ishi. Ikkinchi qor tug'ishi, ikkinchi tug'ishi bo'g'oz, ha? Ha. Ikkinchi qoriga bo'g'ozlari ham bor-da, mana yotishini qarang, mana tomlanib. Cho. Bu yerda yirik mollar ular. Ha, shu ham 4 oylik bo'g'oz. Cho. Sutdan chiqdimi, chiqmadimi aka bu? Yo'q, yo'q. Hozir sog'alyapti. Sog'alib turgan sigirlar. Narxlarni bozor narxigami, ferma narxi, xohlagan joyga solishtirib, ba'zi ferma любой joydan arzon sotadi menimcha. Bozordan ko'ra yoki xonadondan ko'ra yaxshiroq sotadi, arzonroq qilib beradilar, xudo xolasa. Pul bilan kelsangiz, ishingiz bitib ketaveradi akalar. Hozirgi kunda naqd pul bilan juda ham chiroyli ishlar bityapti. Mana qarang, mollarni. Mol o'ta polvon. Kelib savdo qilaveradi aka, to'g'rimi? Bemalol olar aka. Aytgan narxingizni sotmaysiz. Xudo xolasa kelishtirib chiroyli qilib beramiz. O'tgan safar mana 60 million degan bu qaysi nechiga berdingiz? 58 millionga berdim. 58 millionga sotdim. Xorazmlik akaga ketdi. 50 millionga bermayotgandingiz-da, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, bermayotgandim. Mana shu sigirni bolalari akalar, xudo xolasa kelajakda 50 million, 60 million, 100 millionlik buqa bo'ladi-da bolalari. Avstriyski mol mana shu ham. Avstriyski sigir. Faqat qarovga bog'liq ham mening kerakam bo'lmagan, to'g'rimi aka? Shunday aka. Buqani lekin zo'r sotibsiz lekin. 1 tonnami? Baraka topsin. 1 tonnaga yaqin. Shu tip 1 tonnaga yaqin edi. Mana mavs sigirimiz ham yetuv bo'g'oz. 8 oyga yaqinlab qolgan. 8 oylik bo'g'ozimiz, ha? Ha. Nechta sut bergan aka mana shunisi? Mana shu ham 30 tadan ziyod sut beradi. 30 litrdan oshib bergan jonivor. Bitta shoxi bor ekan kichkinagina. Nech pul qilib berasiz mana sana? Ha, bu ham 37 millionga beramiz aka. Kelishtirib ana qilamiz. Kelishtirib qilib beramiz. Kelishtiramiz, ha? Ular hamma molni suvlasi kelishtiriladi. Mana yetugi bor, 4 oylik, 3 oylik, 7 oylik. Ha, xalaganda ular. Nagi tarafda ham mollar sotilmaydi? Yo, yo, yo. Sotilmaydi. Faqat shu yerda. Mollar lekin ancha baqmat ekan, mo'g'ay. Va, delavoy ekan, shu sevadi. Qunajillar sotib yubordingizmi? Ha, qunajillar sotib yubordim. Qunajillar bor. O'tta sifatli qunajillar ham sotildi. Mana shuni bolalar uchun shular. Bu firmada hurmatli obunachilar, hammasi sut yo'nalishida, o'sha avstriyski sigirda hammasi? Ha, avstriyski sigir. Avstriyski sigirlar bular, hammasi avstriyski. Hozir molni biz qo'ldan kelgancha sizga ko'rsatyapmiz. Bu yoqqa bitta hayda borsak zo'r bo'lardi aka. Bu yoqqa haydaym, yo'q, bu yoqqa haydaym. Qanday? Qayerga qayerga? O'sha yoqqa haydab, bu yoqqa haydab kelaylik. Mollar ko'rinmayapti. Sigirlar yaxshi. Badani ham yaxshi. Yeb ichishi degandek. Silyos solin deyaptilar. Bir mahal solma ekan. Bir sutkaga o'sha silyosni aylantirib turar ekan. O'shani yeb, ular sekin kechgacha yotaverar ekan. Bo'sh qaytarib, chiroyli. Mana shular sog'in ekan, qarang. Sog'in bo'lsa ham, lekin yeti boshi yaxshi zo'r, polvon. O'sha qa sekin haydab chiqaray hammasini aka. Cho, yuringlar. Yer mana deyas. Qani, ha, degarlar. Cho, qo'ng'iring. Diyaramlar, ular cho. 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 Mini firma. Bo'lsa ham bo'lar ekan, bir 10 tachasini olar. Cho, cho, cho. Onlardan foydalanib ketaverasiz. Cho. Smetasi kelda. Kecha bozor narxini ko'rdilaring.
کی این نسخه بدهم 38 میلیون دوباره یا فاصله بله اوه یکی انت بله بیاس نه من ماشین گرم داخل است تو خیلی دوست چه مشکلی من اشیام تو بوقاز هیسه من ماشین اشیام بوقاز هی هی دنیوش فکر کن 8 زایده بود کیم بوقاز 8 زایده بود کیم بوقاز گوری اصلا حال ولگین من ماشین له 37 میلیون ایتی لیفته گله نی 37 میلیون لیفتن ایت ماشین نیسته بله دکه 5-6 bo'ladimi? Ha, ha, 5-6 ta bor. Ko'p emas ha unaqa? Yo, yo, yo. Yuringlar, yuringlar, ha, jigarlar. Cho. Endi akalar, masalan, ko'pchilik bitta zo'rni olaman deb kelib qolsa, o'shani ham kelishib olish kerak, hozir kelma. Ikkamiz buni hozir kelishamiz. Aka, masalan, donalab kelib, bir dona olib keluvchi bo'lsa, aha, mana shu video chiqqandan sirasi kelib Aka bitta ichidan tanlab olamanmi? Berasizmi 37? Beramiz, beramiz. Bir dona bo'lsa ham. Bir dona bo'lsa ham. Yo'lingizdan baraka toping. Bo'ldi mana, akalar, bir dona olasizmi? Ha. Bir dona olasizmi? 4 dona olasizmi? Kelib, ichidan tanlab oling. 37 dan ham o'tib beraman deyapti, akalar. Qarang, mollarni. Cho, cho, cho. O'tiringlar, qarang. Qolib olinglar. Beramligini qarang uni. Yotaversin baylar aka. Mana akalar, mana shu mollar. Va xulosa sizdan xonadonlarga ketaveradi. Bo'g'ozimiz bu narxga ketib qoldi. Mana shu ham bo'g'oz dedingiz, ha? Ha, ha, 8 oydan o'tib qolgan bo'g'oz. 8 oydan o'tgan bo'g'ozimiz 37 million savdo qolishlaymi mumkin? Chempionadan. Ularni endi bitta baqqarab qaytarsak aka, mana shu kim mollar ko'rsatgan. Shadam o'tursin. Ha, baqqarab hayda kerak. Hammasi baqqarab haydoring. Takansa boshiga chaydab chiqamiz, sekin ko'rsatamiz. Iloji bo'lsa acha aka, mana shu yerdan bitta-bitta o'tkazib yuborsangiz ham bo'laveradi. Men bitta-bitta videoga o'tkazib yuboraman aka. Mana mana shu yerdan boshlasak ham bo'laveradi, farqi. Yo'lga haydasa kerak. Cho, cho, cho. Yuringlar. 37 million ga mana shu yerda. Bo'g'ozi bo'lsa, telefon qo'yinglar. Yetmay bo'g'oz ekan. Yaxshi, badani ham yaxshi, yillarini tekshirib olasiz, xudo xolasi. Qo'rqmanglar, yuringlar. Hurmatli obunachilar, bizda Telegram kanal bor. Uzmaster chorva deb yozsalaring chiqib keladi Telegramga. Qo'yib berib, firma lokatsiyasini tushirib qo'yaman. Bemalol. Ammo lekin bog'langan holda kelinglar. Firmada aniq bormi yo'qmi bu akamiz. Kelsalaring shu akamsiz savdo bitmaydi. Firmani xo'jayini chunki o'zlari bo'ladi. Savdolaring pishmay qolishi mumkin. Egalar bo'lmasa. O'zlari bo'lgan paytda kelsalaring savdo qonda xolasi olasizlar. Sifatli sigirlar. Choy. Mana abi ham o'magan. Haydoring. Choy. Buni oldi. Mollaringiz zo'r ekan aka. Mollar sifatli ekan. Kim olsa ham baraka topadi aka. Odam odam baraka topadi haqiqatdan. Hozir bizda mana bu yerda hozir akalarimiz kelgan deb aytmoqchi. Qoraqalpog'istondan ha? Nukusdan ha. Nukusdan kelibdi akalar. O'tgan safargi videoni ko'rib obunachilardan kelib, sizni obunachingizmiz aka. Mollagan keldik dedi. Mashhur yurtni aytadi ular, narxni. Ko'ryapsizlar mollar holatini. Polvonligini ham ko'rib turibsizlar akalar. Bu mollarni ko'zga surtadigan mollar akalar. Bozordan ancha yengilroq bo'ladi xudo xolasi narxlari. Xohlagan joyingizga tekshirib ko'rib, solishtirib olishingiz mumkin. Haqiqiy tabiiy sharoitda turgan holati bu. Ha, tabiiy. Mana shu yerda ovqat yeb yurgan mollar bo'ladi. Mana. gap bo'lishini bilasiz. U akamizni ko'ryapsizmi? Nukusdan kelgan akam. Qayoqqa qarab ketyapti kasim shunda. O'g'illarimdan kelgan. O'g'il. Aka savdoingizni bersin. Rahmat aka. Akalar kelaverasizlar, sigirlar puliga arziydi. Baholasa tekshirib olinglar, sog'lig'ini bo'ldi. Baholasa zo'r sigirlar. Aka xudo xolasa kim olsa ham baraka topadi. Rahmat aka. Rahmat.
Yolu da ki verirsin. Doğrusu yolu da ki verirmez. Dehkançılığı bize harika. Dehkançılığı bugünden ki, firma bugünden ki, daha birinci kol. Birinci kol da optum nahlarda bularak. Daha kola sikeli orası da, ben sigarımız boğaz eken. Yakında tıkkan, ben şu sigarım. Bana, neşte süt veri yaptı ki? 35'te süt veri yaptı. 35 litre sütü mü lan? Bir bala mı? He, bir bala. Böyle. Sağın geçti ikiler gel. On var mı bol bala? Hemen zor. Sağda ayız versin eken. Ekele keli orası da. Hemen gömettiler kulağımız. Sigarlardı, çimpiyonlardı. Mabı hem simental bulardı. Fakat bu onu. Başka rengi de rengi. Ben şimdi neşte süt vergen eken eken? Şunlar hazır peyti 25'te süt veriyordu. Hazır peyti? He. Yani tutkanda çi? Yani tutkanda 35'te, 37'te, 30'den tipi veriyordu. O vat rengi deyem, ot bakın, ot bakın o vat buladı, ot no vat. Ot duşana kalsın eken. Ekele keli orası da. Yurtumuz tinç olsun, asmanımız safi olsun. Musafir yürgen ekiklerimizde, apasın gelmemizde, ahmet talep kalemiz. Allah panahı da böyleyle. Hemdeki ahmet. Üleyinim Allah köpeği ket olsun. Çaruvatçilik, dekhançilik, kesmik Allah'a Allah bereket versin. Gel orası da gelin.